deputatları, davlat ve cemaat teşkilatları, rahbarları, diplomatik korpus vakilleri, mahalli ve harici ammavi akbarat vasıtaları xadımları iştirak etyapti. Tadbirda Markaziy Saylov Komissiyasi raisi iştirakçılar nomidan Shavkat Mirziyoyevni tabriklab, unga O'zbekiston Respublikasi prezidenti guvohnomasini topshirdi. Prezident O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 92-moddasiga muvofiq qasamyod qildi. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublikaning konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy amal qilishga, fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga, O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklangan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamyod qilaman. Shundan so'ng davlat madhiyasi yangradi. Marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev kelgusi 5 yilga mo'ljallangan ustuvor yo'nalishlar haqida nutq so'zlamoqda.